Ey Alloh, iztirob vaqtida bizlarga tasalli ber. Ey Alloh, bedor ko'zlarga uyqu ber, iztirobli qalblarga sakinat ber. Ey Alloh, bizdan qo'rquv, o'kinch va tashvishni ketkizgin. Xavfdan panoh so'rasak, faqat sendan so'raymiz. Faqat senga suyanamiz. Sengagina tavakkul qilamiz. Yordamni faqat seni o'zingdan kutamiz. Sen bizning Mavloyimizsan. Ey Alloh, iztirob vaqtida bizlarga tasalli ber. Ey Alloh, bedor ko'zlarga uyqu ber, iztirobli qalblarga sakinat ber. Ey Alloh, bizdan qo'rquv, o'kinch va tashvishni ketkizgin. Xavfdan panoh so'rasak, faqat sendan so'raymiz. Faqat senga suyanamiz. Sengagina tavakkul qilamiz. Yordamni faqat seni o'zingdan kutamiz. Sen bizning Mavloyimizsan. Ey Alloh, iztirob vaqtida bizlarga tasalli ber. Ey Alloh, bedor ko'zlarga uyqu ber, iztirobli qalblarga sakinat ber. Ey Alloh,